Assalomu alaykum, oyi, dada, yaxshimisiz? Alaykum Va alaykum assalom. Ke, bola. Kel. O'tir. Ha, rahmat. Qani, ovqatdan ol. Rahmat. Hay, hay, voy. Ha? Shoshma, bola. Hm? A, qo'lingni yuvmaysanmi? Qorayib yotibdi-yu. Dasturxonni kir qilasan. Qo'limni yuvganman, oyi. Bugun mashina motorini o'chirdim. Hech qisi yo'q. Qani, ovqatdan ol. Xo'p. Voy. Voy, ana Abdullajon keldi. Assalomu Voy, alaykum. yurishlaringdan. Hormanglar. O'zimni Yaxshimisiz, polvon oyijon? bolam. Va alaykum Dada, siz assalom. yaxshimisiz? Rahmat, o'g'lim. Shu desangiz, Sardor degan o'rtog'im kiyim do'kon ochibdi. Sizga bir zo'r narsalardan ilindim. Voy, Ko'ringchi, oyi. Qani, qani. Adamga yarasharmikin? Qani, qani. Ovora bo'psan-da, o'g'lim. Xo'p. Dadasi. Yarashadimi? Yo'q, sarpo Yosh yigit bo'lib Albatta. ketadi. Oyoq Ko'rdingizmi? kiyim, ko'ylak, shim, hamma narsa Bosh bor. oyoqmi? Baraka. Hammasi. Yaxshi. Rahmat. Bir duo qiling, qani. Qani, ilohi omin. Allohim omadingni bersin. Yuzingni yorug', taningni sog' qilsin. Omin. Allohu akbar. Allohu akbar. Rahmat. O'zi o'g'lim. ko'rgilay. Joning sog' Alloh bo'lsin. topganiga boringga shukur, ey. Oyijon, mana sizga. Tez berib qo'ying. Ola qoling. Bola. Mayda chuydalaringizga ishlatasiz. O'zim o'rgilay. Yig'ilganimiz yaxshi bo'ldi. Ha. Xullas, gap bundoq. Domimiz bitibdi. Ha. Ko'chib borib yashasa bo'lar ekan. Endi, Abdullajon, seni ro'zg'oringni alohida qilamiz. Domga ko'chib borasan. E? E, dadasi, nimalar deyapsiz? Voy, Nima dedim? Abdullajon hech qayerga ketmaydi. Oybekni chiqaramiz. Endi Abdullajon qariganimizda bizga yaxshiroq qaraydi, dadasi. Bu nima deganing, onasi? Dada, qo'limni yuvib keling. To'g'risi hamda, dadasi. Abdullajon qoladi, Oybek chiqadi. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Abdullajon, tayyorgarligingni qil. Ko'chib chiqasan. Xo'p. Dadasi, bu nima qilganingiz? O'chir! Necha marta aytganman senga, bolalarni biridan birini ajratma deb. Voy, men yomon gap gapirdimmi? Abdullani ishlari bir yaxshi. Birga tursa hech narsadan qiynalmaymiz. Ey, esi yo'q xotin. Hozir nima qilganingni bilasanmi? Bir o'g'lingni ko'kka ko'tarding, ikkinchisini yerga ko'mding. Voy, Oybekning ishlari zo'r paytda Abdullaga dom oldiruvding. Endi Abdulla bilan yashamoqchimisan? Bir narsani yaxshilab eshitib qo'y. Erkak kishini omadi bilan hazillashma. Undan ko'ra ikkala o'g'lingni ham duo qil. Ikkalasini ham ishlari yurishib ketsin. Men Och, yop og'zingni. Sen onasan. Shuni unutma.